Salom alaykum avvalambor aka. Yili nechi buni? Yili 2008. 1.6 Dons, 2008 пробег. 144. Краска qayerda bor aka? Ikkita uchta пятно si bor yoqda. Mayda. Пятно lari bor ekan. Ballonlari yaxshi holatda, salonlar ham полик чехол taqilgan. Nexia so'rayotganlarga. Xo'p. Mashina aylanib ko'rdim, yaxshi holatda. 1.6 eng zo'r motor hisoblanadi, agar bilmaganlar bilib olinglar. Narxi nechi pul deyapsiz aka buni? 4000 deyapmiz, xayriga o'tib beramiz. Kelishtirib beradilar, xudo xohlasa bizani nomimizdan chiqsanglar, chiroyli qilib скидка qilib beradi. Nomeringizni ayting aka. 90 90lik 502 502 02 02 40. Mashina yaxshi holatda, Dons motor, zo'r motor. Yani.